Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. O'zbekistonda mol, qo'y, baliq, tovuq go'shtlari va kartoshka narxi arzonlaydi. 2021 yil 10-oktyabrdan 2022 yil 30-aprelga qadar bo'lgan davrda mol go'shti, go'shtli hayvonlar, qoramol va parranda ularni so'yishda olingan mahsulotlarni, kartoshkani hamda muzlatilgan baliqni realizatsiya qilish bo'yicha aylanma, shuningdek ularni O'zbekistonda, shuningdek O'zbekiston Respublikasiga olib kelish qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilinadi. Bu haqida qonun loyihasi deputatlar tomonidan qabul qilinib, Senatga yuborildi. Maqsad go'sht va kartoshka mahsulotlari narxini arzonlashtirish deyiladi xabarda.